Kız uzatılar ekan. Kız bola birovni hasmi deyilar ekan. Kız bola borgan joyida o'sha xonadonni a'zosi bo'lib o'sha xonadon sohibiga yoqish uchun ular ne ish buyursa shuni qilishga majbur ekan. Va ota-onalaridan faqat ular ruxsat bersagina kelib xabar olar ekan. Tuzoq bu ekan. Yigit uylanar ekan. Bola chaqa qilar ekan. Tirikchilik ro'zg'or deb o'zini har yoqqa urib, hali bu yoqqa, hali bu yoqqa yugurib, qarindosh urug'dan xabar olishga imkoniyati bo'lmay qolar ekan. Tuzoq bu ekan.